Assalomu alaykum og'aylar, mana bugun O'zgendagi do'konimizdamiz. Mana 4-chi mashinalar. Mana unda ham mana shunaqa bilan 4 ham avtomat keldi. Mana vashe do'xli olib qolgan skors almashlari. Vashe putsa qilib qolyapti. Simlarini chalaman chakka ulab boribdi. Jiklyorlarni umuman bir mototsikllar razmeridagi jiklyorlarni terib qo'yibdi mononga. Bu ham mana shu bilmayman qayerda remont qilganini qildirgan, yaqinda qildirgan ekan g'ayratda. Mana shu o'zgenlik bola. Mana ham bir o'zgenlik hoji akamizniki. Hozir ochdik. Olsak, bunda ham xuddi asha ahvol kichkina jiklyorlar qo'yibdi avtomat korobkaga. Hoji akamiz qora tutun haydab, yuziga bir 12 ta 13 ta ichyapti deb ketdi. Hozir shu o'zini karbyuratorni remont qilyapmiz. Og'aylar O'zgenda boshqa karbyurator so'raganlarga qo'yib beryapmiz. Tak asnovnom o'zini qilib beryapmiz. Mana shu O'zgenda do'konimiz. Mana shuni past o'zgan ekan mayoq. Mayog'i Manas haykalidan kirib kelayotganingizda mana choyxonani, mana Xolmurod ota degan choyxonani oldidagi mana ustaxonamiz. Telefon nomerlarimizga yozib qo'yganmiz. Faqat og'aylar O'zgenda haftada 2 kun yo 3 kun ishlaymiz. Oldindan telefon qilib o'chira olishib olyapti. Mana bugungi ham kech paytgacha o'chira olish bo'ldi, xudo xolasa. Ulgib qolarmiz deb turibman. Oldindan telefon qilib o'chirib olasizlar, og'aylar. Daftarga yozib qo'yamiz. Shu boradigan kunimizni, soatini aytamiz. Shu paytga olib kelib tashlab ketaverasizlar, mashinalar bitganda telefon qilib yuboramiz o'zimiz. Mana og'aylar bo'lyapti, xudo xolasa ishlar O'zgenda. Haftada 2 kun 3 kun telefonlashib kelaverasizlar.